Bu ishlagan bozorda ishlayman. Korzinkani oldiga boring, hay. Taniykaningiz, yuguring. Ozgina. Xo'p, rahmat. Yuguring, yuguring. Блядь, блядь. Bitta ikkita ro'mol olib oling, bog'laysiz, shu qonayotgan joyini bog'laysiz, qon ko'p ketgan. Shahnoza. Biror joyingga nima bo'lgan, блядь, pichoq. Yana nima bo'lganini esimda video. Ichimda ham yomon ketdi. Qilayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Ваш вызов в режиме ожидания. Call has been put on hold. Please hold the line. Siz chaqirayotgan abonent Men ko'tara olmayman, Shahnoza, men gost, ber gost emas. Nomerni bilsangiz, boring korzinkaga ko'tarib nima deysiz, deysiz bularga? Yo bunga. Korzinkani oldiga ketyapti, boring. Aytsin deydi. Korzinkani oldiga borsangiz taniysiz-ku, nomerni. Aytmaydi nomerini bu yerga. Пожалуйста. Ikkita, ikkinchi telefoni yo'q. Bola ketdi. Запись kimda bor? Manda bor. Bu uyga keldik. Yo'q, man sen qara, yo'q, senga daydat qilaman, urib turib o'tirma deyapman senga. Qo'sam u yo'q odam. U man hozir aytayotgan odamni bu yoqqa pisketga kelishi kerak deyapman. Pisketga to'g'ri bu yoqqa qo'lni olib kelasan, sigaret bozorni barat xo'jaga olib kelsang, mahallada kutib olaman, tushundingmi? Do'dirrang urib turib, qara, qaniydi, anaydi, manaydi nima hozir turib, TikTokda premyer yoqib qo'ygan u, tushundingmi? Короче, o'chirib turganda, agar mabodo palov bo'ladigan bo'lsa, unga adresi bo'yicha borgin. Alo. Ha. Bo'ldi, давай, hozir, yo, to'p. Efir o'chirib, nima qilgan? Efirda emasmisan? Efirdaman, блядь, kelvolsin, keyin o'chiram, o'chiradida Jalal. Ana nima qilib bo'lmasa, adangga aytgin, adang borsin, san borma qo'y, onasi amaga chiqasan. Undan ko'ra adangga aytgin, adang tez borsinlar. Moshina nomeri nechi edi? Давай, давай, 732 bo'ldi, hozir qara, boradi hozir. Mo'kriyapsiz, to'g'rimi? Bo'ldi, давай, давай. Adangga, adang bo'ldi. Men agar san boradigan bo'lsa, serioz Ay, Jamil aka, so'kkan bo'lsa bilaman, kecha efirga chiqdim-ku, so'kma deb.